Bu joyimiz 26 sotu. Bu joyimizni afzalligi shundaki, uch yolimi ko'cha, to'rtinchi tomoni dala. И bonusiga 5 sotu захват i bor. Quruvchi akalar, fermer akalar, ishlab chiqaruvchi akalar, sizlarga bugun zo'r joy topib qo'yaman. Bu joyimiz 26 sotu. Bu joyimizni afzalligi shundaki, uch yolimi ko'cha, to'rtinchi tomoni dala. И bonusiga 5 sotu захват i bor. Bu ko'chamizda ikkita darvoza, bitta eshigi bor. Bu yerimizda kichkina ittifoq Istiqlol ko'chada joylashgan. Bu yerimizdan sotiga 12 ming narx so'rayaptilar. Kelsanglar yana savdolashsanglar bo'ladi. Egalarning aytishi bo'yicha bu yerda suvdan, gazdan, свет dan muammo yo'q deyaptilar. Kameralar установка qilib qo'yganman deyaptilar. Ishlatishga tayyor holatda ekan. Bosib yuboradigan joyi. Bu 26 sotuvli joyimizda tayyor mol boqishga sharoitlari bor ekan. Shunaqa joy qidirib yurgan biznesmen akalar, pastda raqam qoldiraman, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Shunaqa joy qidirib yurgan tanishinglarga tashlab qo'yinglar.